Selamun aleyküm, hürmetli ortalar. Xudo xolasa bugün 22. iyulga keldik. Xudo xolasa mana bugundan boshlab o'tgan oy 22-sidan bugun 22 bo'lsa, yozda saratoni chiqib ketdi. Ya'ni saraton kirdi, endi asad oyi kirdi. Asad degani forscha sher degani, ya'ni nimada? O'zbekchada arslon degani, qarang. Asad degan otlar, asad voy, asad ali deganlar sher degan otda bilinar ekan. Nima? Forschasiga sher ekan, ha, o'zbekchasiga o'sha arslon. O'zbekchasiga arslon. Ha, ha, bo'ldi, bo'ldi. Uzr. Forschasiga sher, o'zbekchasiga arslon ekan. Asad degan. Ha, to'g'ri. Hali asad degan ismlar bor-ku, shular arslon yo sher degan ekan-da mana. Mana selamlaştık mı? Assalamu aleyküm barcha bizi. Bob bondur. Oo! Kelor, kelor. Mana hovlida men, kel kelor. Ha, mana Nurali chaqiryapti, bog'chaga borish kerak. Mana endi saratondan xayrlashdik. Hozir endi saraton chiqib ketdi degani, ya'ni yoz tugadi biz. Lekin shu asad oyida yoz bilan kuzda yozda xayrlashi, yozda inqirozi, ya'ni kuzda boshlanishi bo'ladi. Bu oyda havolar mutadil bo'lishni boshlaydi. Mana u saratonga qaraganda havo 2-4 gradusgacha pasayadi, lekin issiqlik bo'ladi. Issiq bo'ladi, lekin optovlari saratondagidek ta'sir qilmaydi odamga. Saratonda 1 soat yurib qo'ysangiz, issiqda bilintiradi, lekin mana asad oyida yursiz bilintirmaydi, endi yo'qadi naborot. Bu optovlar kuchi yo'qadi. O'sha qarang, Alloh taoloning karami kelgini. O'sha sizdan ma'lum kilometr quyosh uzoqlashgandan keyin, mana asad kirgandan keyin, ha, asad kirgandan keyin shuni nurlari, o'sha ultrabinafsha nurlari, o'sha 7 xil, 9 xil nurlari odamga yoqar ekan. Qarang, bu o'sha 1370-yili o'sha yozilgan o'sha qamariya va shamsiya kalendarlari, ya'ni kristian kalendar, kristian degan ekan o'sha dekonlarni kalendari. Bu mana shu kitobda hammasi yozilgan, juda ham chiroyli isbotnoma aytilgan. Ya'ni shu oyda uji bulutlar ko'rinishni boshladi. Qaraydi, mana kechadan bulut ko'rinishni boshladi osmonimizda. Yana havoni o'sha isib ketgani bilan nima xayrlashganligi uchun saraton bizdan 2 kundan beri shunaqangi damlayapti. Issiq endi nevago terpet dedi-yu, mo'yna terpet dedi, terpi daragoy dedi. Shu issiqlarni ham foydasi bor ekan. Mana endi saratonda kim terlagan bo'lsa, yaxshi terlagan bo'lsa, o'sha dardi kasali chiqib ketar ekan. Endi bundan bag'iga asad, oh, ha, bor ekan, olur. Asad kirgandan keyin mana endi mana shu uzumlarni mevasiga mazasi yana mazza kiradi. Ha, qovun torlar yana ham pishadi. Shu oyda kechki ekinlar, ya'ni cholg'om, turib, chesnoklarni eksa bo'ladi. Zelen, jambil, rayhon, ko'katlarni eksa bo'laveradi endi. Chunki kuzgacha pishib qoladi oxirgi. Yana hozir shu kunlarda o'sha makka jo'xori eksa ham bo'ladi, pishadi. Chunki avgust 30 kun, sentyabrda 20-sigacha 50 kun bor pishadi bemalol. Hozir bodring eksa ham pishaveradi. Kim imkoniyatida bodring ekinglar, kechki pomidor ko'chatlari bo'lsa ekinglar, u ham pishaveradi. Mana endi yana nima bor? Shunday yozilishicha o'sha oyda oxirida, oxirgi kunlarida o'sha ali qora qarg'alar to'planib yig'ilib maylis qilib tursa, bilingki, kuz vaqtliroq keladi. Lekin shu asadni 22 avgustgacha qora qarg'a kamroq ko'rilsa, zinat kuz yaxshi keladi. Mana shu bu o'sha shamsiya va kamariya kalendari juda ham zo'r bizga to'g'ri keladi. Mana hozir buni yaqinroqdan o'qib beraman. Sizlar o'zimga qarab turasizlar, mana. Mana. Shabdollarni ko'rsataymi? Bo'ldi, bo'ldi. Qaysinizni ko'rsatay? Bo'pti, hozir ko'rsatamiz-da mana. Tak, shu tomonga qarataymi yo bu tomondan ko'rsataymi? Ha, Nurali, qaysi tomondan ko'rsatay? Qani? Mana. O, qani? Endi yaxshimi? Mana. Bo'ldi, mana hozir o'qib olay endi buni. Mana.
23 iyuldan 22 avgustgacha 31 kun arslon, ya'ni asad oyi. Bu oy dohil bo'lishi bilan ob-havoda muayyan o'zgarishlar yuz beradi. Osmonda bulut uvadalari paydo bo'ladi, ya'ni osmonda bulut paydo, harorat birdaniga pasayadi. Xullas, asad saltanati hukmdorlikni boshlaganiga o'z qo'liga oladi. Hukmdorlikni o'z qo'liga oladigan asad. Bundan ob-havo mutasil shunday saqlanib qolaveradi degan xulosa chiqarib bo'lmaydi. Ya'ni ob-havo shunday turadi deb o'ylamaydi, bo'lmaydi ekan. Negaki asad oyi risoladagidek kelsa, o'rtacha harorat saratondagidan nisbatan atiga 2-4 darajaga past bo'ladi xolos ekan. Ammo tabiat bu qoidaga muddam turli o'zgarishlar kiritib turadi. Ya'ni o'zgarib turadi ob-havo. Ba'zi kunlari harorat 40 darajadan oshib ketishi mumkin. Lekin uning ta'siri baribir saraton issig'iga o'xshamaydi. Qarang, ana oyning 2-yarmi, xususan so'nggi haftalariga borib, kechalari yelkaga issiqroq kiyim tashlashga ehtiyoj sezila boshlaydi. Ba'zi yillar asad chiqishidan 4-6 kun oldin ob-havo albatta kuchli shamol. Bu shamol albatta bo'ladi. Shamol esadi va hatto durustgina yog'ingarchilik ham bo'ladi. Bu bo'ladi, haqiqatda ham 4 yil 5 yilda to'g'ri keladi shunaqa yog'ingarchilik bo'lishi ham ehtimoldan xoli emas. Xalq hisoblari asad oyida bo'ladigan xuddi ana shunday o'zgarishlar asosida va issiq o'lkalarga safar qiluvchi qushlar harorati va boshqa belgilarga qarab kuz ob-havosini qanday kelishini belgilaydilar. Qaranglar, qushni qachon uchib ketishini o'sha issiq o'lkalarga shundan ob-havoni belgilab beradigan. Chunonchi, dehqon va chorvador orasida asadning so'nggi haftasi quruq kelsa, kuz yaxshi bo'ladi. Ana qarang, oyning 2-10 kunligida cho'l qushi, ya'ni o'sha qora qarg'a, kalbovurlar to'da bo'lsa kuz erta boshlanar ekan, qarang degan deb isbotlangan. Xullas, asad oyida yozning inqirozi kuzning boshlanishi bilan bog'liq ko'pgina belgilar tez-tez namoyon bo'la boshlaydi. Kunduzlari qisqarib, kechalari ancha uzoqlashgani seziladi. Boshqa oylar kabi asadning ham o'ziga xos xislat xususiyatlari, ayniqsa xayri saxovatlari ko'p. Bizning mintaqamizda, xususan O'zbekiston yerlarida qut baraka o'nadi. Ekinzorlar va bog'rog'larda fayzu latofat oshadi. Shu sababli ishning ko'zini bilgan dehqon ham, bog'bon va chorvador ham bu oyni imkoniyatidan qo'ldan chiqarmaslikka harakat qiladi. Choralarni izlaydi. Kechayu kunduz tinchimaydi. Shu bois asad ekinini yasad deyilgan maqol shunday bino bo'lgan ekan. Qarang, asad ekinini yasad. Xo'sh, bog'bon, sohibkor va polisichilar mehnatining samarasi shu oyda ro'yobga chiqar ekan. Bozorlar, qovun tarvuzlar to'ladi. Dasturxonlarga chillaki, bozorda doroyish, navli qatorgi uzumlar qatorga kiradi. Kishmish, husayni, ya'ni kelin barmoq, oq kishmish, bular uje bozorga chiqishni boshlaydi. Ya'ni qoroli, olxo'ri, olma, anjir ham pishadi mana. Anjir kabi nodir mevalar qo'shiladi. Sohibkorlar asad tugashi bilan oftobi, ya'ni asad tugashi bilan sumbula oyida o'sha soyaki yoki oftobga quritilgan o'sha mevalarni yana qurit mayiz qilishni boshlaydi. Bog'bonlar va tutchilik bilan shug'ullanuvchi dehqonlar shu oyda kuzgi payvandlarini, ya'ni o'sha oyda oxiridan payvand boshlanadi, bilib olinglar, uni alohida e'lon qilamiz. Kurtak payvandi, sabzavot paykallari tagin ham to'lqin sochin bo'ladi. Sabzavot o'sha dalalarda yana to'kinchilik, ya'ni pishiqchilik bo'ladi. Pomidor g'arq pishadi, bodring, piyoz, baqlajon, balg'ar, qalampir kabi paykal ne'matlari serob bo'ladi. Makka jo'xori va oq jo'xori doni to'lishadi. Mana makka jo'xori bilan oq jo'xori doni to'lar ekan. Birinchi hosildan bo'shagan maydonlar kechki kartoshka va boshqa ekinlar ekish boshlanadi. Mana kartoshka ham ekishni boshlanadi mana. Bulung'urda ekishi bo'ldi.
tadbirkorlar tamamiga ko'ra asad kirdi yotmatdik bo'sh qolgan yerlarga alapakni ek, ya'ni oziqbob ekinlarni ek. Sholg'om, turib, ko'katlar deyilgan maqolga amal qilish kerak. Asad oyida chorvador ham o'ziga yarasha tashvishi taomlari bo'ladi. Shu oy davomida go'sht, sut, tuxum yetishtirish ko'payadi, ana qarang, oziq pishganligi sababli hali o'tlar pishganligi uchun sigirlarning suti ko'payar ekan, quyuqlashar ekan, qaymoq ko'payar, cho'pon qo'zini yana bir karra saralaydi qo'ylarni. Qo'y kerak bo'lsa asadda junni olar ekan, kerak bo'lmasa sumbalada olar ekan junini. Maqol tabiatni ham anchagina o'zgarishlar sodir bo'ladi. Chashmalar, ha, aytgandek suv kamayadi, daryolar suvi ko'payadi, naburut quduqlar suvi shu yerda kamayadi. Oyning oxiriga musaffo osmonda turnalar arqoni, ya'ni turnalar issiq o'lkaga nimani uchishni boshlaydi. Mana ozmi ko'pmi shunaqa ma'lumotlarni bildik. Shuning uchun xo'sh, Nuraliboy, tuzimisan? Mana o'rtoqlar, o'sha shamsiya kalendari yo qamariya kalendari deb narsalar haqiqiy bizga juda ham to'g'ri keladi. Bu kitobni bilmaganda men ham juda ko'p narsalarni shundan o'rganaman, chunki har oyda boshida o'qib olaman va sizlarga ham o'qib berishni boshlaganman. Mana shu oyda xarakteri bor, qarang, necha yil oldin yozilgan toshni to'g'ri keladi. Mana hozir 2 kundan beri havo isiyapti, rosa zo'r. Bu saraton bizni xayrlashyapti, oydan xayr deyapti. Ya'ni mana endi ertagadan boshlab havo 40 bo'lgani bilan anu saratonga chaqib olmaydi. Mana shuning uchun omon bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ozmi ko'pmi shu o'zimiz bilgan narsalarni. Albatta yaxshi kitoblarda juda ham ko'p, dehqonchilik kitoblar juda ham ko'p. Lekin yana bir shuni bilib olinglar, dehqonchilik haqida yozilgan kitoblar juda ham ko'p. Lekin u kitobga qarab dehqonchilik qilish juda ham qiyin, hali agrotexnikalar. Lekin mana u kitobdagi kalendardagi o'sha dehqonchilik, ya'ni o'sha ota bobolarimizni mana o'yda amal qilishi bir to'shni to'g'ri keladi. Ba'zi kitob dehqonchilik kitoblari masalan Jizzaxda yozilgan yo bo'lmasam Xorazmda sharoitida yozilgan bo'lishi mumkin-da, yoki Toshkent sharoitida. Ana shular bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun hali kitobga yozibdi-yu, unday qilish kerak, bunday qilish kerak degan savollarga ko'p ham aniq to'g'ri javob berib bo'lmaydi, chunki har hududda o'zining agrotexnikasi bor. Lekin bu hozirgi kalendar aytilgan narsalar albatta to'g'ri keladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Mana hozir ham shukurlarda ham shu 10 kungacha mana yana o'sha suvni beraveringlar, suv sotib qo'ymanglar uzumlaringizni, daraxtlaringizni. Ha, shoptog'ini ko'rsatmayapti, Nurali aytyapti, hozir ko'rsatamiz. Rahmat e'tibor uchun, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qaysini ko'rsataylik? Qaysi kattasini ko'rsataymi? Qani o'zi o'sha? Zo'rmi? Nima yeyapsan sen? Shoptog'im bog'chaga bormadi-ku? Assalomu alaykum deb qo'y. Ana ko'rsatdi. Ha, bo'ldi, ko'rsatib olayik. Mana mana ko'rsatdim shoptoqli, ana Nurali, mana uzumlar, ana na pishibdimi? Mana rahmat, yangi kirganlar xush kelibsizlar, xat yozib turganlar omon bo'linglar, sog' bo'linglar, yaxshi kunlarimiz juda ham ko'p bo'lsin. Mana shu uzumlardan endi yeb ko'rsatib qo'yaman shekilli barcha do'stlarga. Ana uzum pishganini isbotlab qo'y, to'g'rimi Nurali? Shoptoli bor ekan, mana bismillahir rohmanir rohim, yetkazganiga shukur. Buni karsillashini qarang,
Ana. Uzun dallarımızga haliyam suvni beryapti çünkü hali beri 5-10 kun yana issiq yaxshi bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Xudo xolasa mana kitobdan qayta bor dedi. Qayta ko'rmadim bu kitobni. Endi xudo xolasa niyatim bor. Mana shu kitobni chiqartirib o'sha so'raganlarga yetkazib berishdi. Yo dastlabkani harakat qilamiz, tashkillaymiz xudo xolasa. Nima deysan? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ketdi yuraveraman. Endi bog'chagami? Kinoda o'chiraymi? Bo'ldi. Bog'chaga ketishing kerakmi? Sen televizor ko'rishing kerakmi? Ha, bog'chaga kim boradi endi? Bog'chaga bormaysanmi? Nima qilish kerak, bog'chaga bormaysanmi endi? Yur. Hozir boradi. Qachon borasan? Hozir, hozir. Bo'ldi. Bog'chada ovqat berishyaptimi? Yaxshimi? Yo'q, mazasi yo'qmi? Bor. Men de televizor ko'rishim kerak. Televizor ko'rish kerak bog'chagachi? O'rta ham televizor bor-da. Ha, bo'pti, xayr deb qo'y mana unga qarab turib. Nurali voy? Ha. Xayr deb qo'y. Ha. Yaxshi qo'ylar degin. Yaxshi qo'ylar. Ana, yaxshi qo'ylar, sog' bo'linglar.